Cherry 6 Pro akalar, mabodo metkasini ochmagan, hali beri qo'ymagan akalarimiz oddiy jaydari usulda. Endi nima desam bo'ladi? Ko'pchilikda shablon bor. Shabloni bizga o'xshab yo'qlarga oddiy jaydari usuli. Xo'p, birinchi bilan 4-chini shunday porshini tepaga olib chiqib olasizda, mana o'zingizga eng qulay joydan mana qo'ya olasiz metkani. Bizga qulay mana shunday. Shu sepga tekka qo'yib oldik. Bu bunisi. O'ziga qulay tarafini обязательно 1 bilan 4 chiqsangiz. Mana pasini ham akalar. Yo, bismillah. O'ziga qulay joyini shunday qilib qo'yasiz ekan. Xo'p. Shunday endi haligi o'zimizni usulda qo'yapmiz endi. Hali nima deydi? Bitta syomniy olsang bo'lmaydimi? Bitta shablon olsang. Yo'q, bo'ladi, shablon olsang. Prosta shu holatda ham trekkilarga, Monza, Haval, Cherrylarga ham bez shablon qo'yib o'rganib olganimiz uchun shuni qo'yapmiz. Oddiy, juda oson. Xuddi Spark'larda sepiga o'xshab prosto ishlangan. Haligi mashinamiz xudo xolasa oz qoldi, yurgandan keyin bitta video qilib yana. Bu video hali beri Cherry ochmaganlar uchun foydali bo'lib qoladi.